Albatta bayram yaqin 2021-yilni barchamiz ko'tarinki kayfiyatda kutib olish niyatidamiz. Ammo karantin qoidalarini ham esdan chiqarmaslik kerak. Chunki COVID-19 infeksiyasi hali bizni tark etganicha yo'q. Sanitariya gigiyena talablariga qat'iy rioya etib, niqobni taqishni odat qilsak, xavfli kasallikning ham chetlab o'tgan bo'lamiz. Yangi yilni esa oilamiz davrasida yuqori kayfiyatda qarshi olamiz. Tibbiyot niqobidan foydalanish menga bir muncha qiyinchiliklar tug'diryapti. Lekin bundan foydalanmasam nafaqat o'zimni, balki yon atrofdagi insonlarni ham sog'liqlariga zarar yetkazib qo'yishim mumkin. Shuning uchun tibbiyot niqobidan foydalanib yurishni lozim topdim. Sizchi, bu borada nima deysiz? Men bolalarim, navaralarimga taqtiraman. Navaralarim taqib chiqishadi ko'chaga. Ko'chaga chiqotganda nima esdan chiqdi desa, maskam esdan chiqdi deydi, oladi, taqib chiqadi. O'zini ehtiyot qilish kerak, taqib turish kerak maskasini. Talab qilindimi, bajarish kerak. Bu bejiz emas. Bizning sog'ligimiz uchun, bizning kelajagimiz uchun, bizning bolalarimiz uchun. Hammamiz ham hozir karantinda, o'shaning uchun niqobda ve perchatkada kelish kerak. Yunusobod dehqon bozori har doimgidek xaridorlar bilan gavjum. Bu yerda ham karantin qoidalariga amal qilmayotganlar ko'p. Albatta bu holat boshqalarning salomatligi uchun xatarli. Muomala qotganimdan yechib qo'ydim, taqvomni sotdim. Sizni ehtiyot qilish meni vazifam, meni ehtiyot qilish sizning vazifangiz-da. Maskalarim o'tib ketar, bu kasallik ham ketar, lekin hozir hamma bir-birini ehtiyot qilishi kerak. Cho'ntakda yursin hozir. Chiqib ketdi, esdan chiqib qoldi. Niqobda bo'lgan o'zini himoya qilgani yaxshi. Vaziyat yumshadi degan gap emas bu. Nega jamoat joyda tibbiy niqobsiz? Taqolan soldi. Ham o'z uchun taqib yurish kerak, oilasi uchun taqib yurish kerak. Mutaxassislarning ta'kidlashicha pandemiya sharoitida niqobni tez-tez yangilab turish maqsadga muvofiq. Agar bu qoidaga amal qilinmasa, niqobning o'zi kasallik manbayiga aylanishi mumkin. Niqobdan umuman foydalanmaslikchi, atrofda tibbiyot niqobsiz yurganlar orasida ko'pchiligini yoshlar tashkil etyapti. Ko'chalarda ko'ramiz, niqobni iyagiga taqib olishadi. Iyagiga taqish mumkin emas. Chunki iyagiga taqilganda niqob iyak infeksiyalarni qoni hisoblanadi, ochiq joy hisoblanadi iyak. Iyakda har xil infeksiyalar bo'ladi. O'shaning uchun u bunda ovqatlanishmi, boshqa sabab bilan niqob tushirganda infeksiyani yig'adi-da, keyin yana u og'iz burunga taqilganda burunda boshqa infeksiyalar, og'izda boshqa infeksiyalar rivojlanishiga olib keladi. Karantin qoidalarini asosiy talabi niqob taqishdir. O'zimiz va yaqinlarimizning salomatligi uchun ham niqob taqishimiz zarur. Vaziyat yumshadi deya xulosa chiqarishga shoshilmaylik.